Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin, tezkor va muhim yangiliklarni o'tkazib yubormaslik uchun hoziroq podpisatsiya va like tugmachalarini bosib qo'yishni unutmang. Diqqat, tezkor xushxabar. Ayollar uchun pensiyaga chiqish yoshi o'zgardi. Prezident farmoniga muvofiq, texnologiyadagi ishlab chiqarish va mehnatni tashkil etishdagi o'zgarishlar xodimlar soni, shtati yoki ish xususiyatining o'zgarishiga olib kelgan ishlarning hajmining qisqarganligi yoxud korxonaning tugatilganligi munosabati bilan ishdan ozod etilgan va ishsiz deb e'tirof etilgan ayollar 53 yoshga to'lganda va ish staji kamida 20 yil bo'lganda pensiya olish huquqiga ega bo'ladi.